O'zbekiston va Pokiston o'rtasida o'zaro savdo hajmini 1 milliard dollarga yetkazish imkoni bor. Shavkat Mirziyoyev Pokistonga bordi. Altı kun içinde 14 reis, salkan bir hafta davomida 4 mingga yaqin o'zbekistonlik Ukrainadan evakuatsiya qilindi. Mana issiq ovqatlar, issiq joylar bolalarimiz uchun hamma sharoitni yaratib qo'ygan. Boshqa davlatlar bunchalik yordam qilmayapti. Prezident topshirig'i Ukrainada tahsil olayotgan talabalar o'qishini O'zbekistonda davom ettiradi. Qolaversa, endi barcha talabalar davlat tashkilotlarida uchrashi mumkin. Rektorlar har bir talaba bilan o'zlaring shaxsan uchrashasizlar. Hozir o'qishimiz nima bo'lar ekan deb o'ylab siqilib turgan paytda bu bir dalda bo'ldi. Ayollar bayram arafasida bir quchoq yangilik. Endilikda magistraturada o'qiydigan xotin-qizlarning kontrakt puli to'liq davlat tomonidan qoplab beriladi. Har yili 50 nafar qizlar nufuzli xorijiy oliygohlarga bakalavr va 10 nafar magistraturaga yuboramiz. Hozir ayollarimizda orzulari ushalaydigan davr desam ham bo'ladi. Bugun haftaning shu va boshqa muhim voqealari haqida so'z yuritamiz. Assalomu alaykum. Efirda Yangi zamon dasturi, studiyada men Jahongir Aliyev. Ko'pchilikka yaxshi ma'lum, butun dunyoda tashqi savdoning aksariyat qismi dengizlar orqali amalga oshiriladi. Chunki aynan suv yo'li quruqlik va havo yo'liga qaraganda sezilarli darajada arzon. O'zbekiston esa xaritaga nazar tashlaydigan bo'lsak, suv yo'li bo'yicha nafaqat o'zi, balki atrofidagi barcha mamlakatlar ham berk bo'lgan dunyodagi yagona mamlakatdir. Bu esa eksport-import borasida bir qator noqulayliklarni yuzaga keltiradi. Eng yomoni bizda ishlab chiqarilayotgan mahsulotlar yo'lkira xarajatlarining yuqoriligi, ko'pligi ortidan jahon bozoridagi tannarxi oshib ketadi va buning ortidan esa raqobat bardoshligi pasayadi. Hind okeaniga chiqish O'zbekistonning azaliy orzularidan, ammo shu paytga qadar bu borada amaliy qadamlar tashlanmagan edi. Oxirgi yillarda esa janubiy yo'nalish, ya'ni Janubiy Osiyo mintaqasi O'zbekiston tashqi siyosatining ustuvor ahamiyatga ega bo'lgan yo'nalishlardan biri etib belgilandi. Va davlat rahbarining ushbu yangicha uzoqni ko'zlagan geostrategik qarashi esa tobora tahlikali bo'lib borayotgan bugungi kunda naqadar katta ahamiyatga ega ekanligi yanada oydinlashyapti. Prezident Shavkat Mirziyoyev Markaziy va Janubiy Osiyo mintaqalarini o'zaro bog'lash borasida ulkan tashabbuslarni ilgari surdi va Janubiy Osiyodagi eng qudratli mamlakatlardan biri Pokiston bilan bugun aloqalarimiz tubdan o'zgarib, strategik darajaga ko'tarildi. Fikrimizning raqamlardagi isboti sifatida aytishim mumkinki, 2021-2022 yillarning o'zida O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev va Pokiston bosh vaziri Imron Xon 3 marotaba yuzma-yuz va 1 marotaba onlayn uchrashdilar. 2021 yilda Pokiston bosh vaziri Imron Xon mamlakatimizga davlat tashrifi bilan kelgan bo'lsa, yakunlanayotgan hafta davomida Shavkat Mirziyoyev davlat tashrifi bilan Pokistonga bordi. 3 mart Toshkent xalqaro aeroporti. Bortida prezident Shavkat Mirziyoyev bo'lgan samolyot Pokiston Islom Respublikasi tomon jo'nab ketdi. Bir necha soatlik parvozdan so'ng samolyot Islomobod shahridagi aeroportga kelib qo'ndi. Bu yerda davlatimiz rahbari sharafiga faxriy qorovul saf tortgan. Shavkat Mirziyoyevni Pokiston Islom Respublikasi bosh vaziri Imron Xonning shaxsan o'zi kutib oldi. Shundan so'ng Pokiston bosh vazirining qarorgohida O'zbekiston Respublikasi prezidentini rasmiy kutib olish marosimi bo'ldi. Shavkat Mirziyoyev va Imron Xon faxriy qorovul oldidan o'tib, shohsupaga ko'tarildi. Avval O'zbekiston, so'ngra Pokistonning davlat madhiyalari yangradi.
Marosimda ikki mamlakat rasmiy delegatsiyalari a'zolari ham hozir bo'ldi. Shavkat Mirziyoyev xalqlarimiz do'stligi ham jihatligi ramzi sifatida qarorgoh bog'ida ko'cha tekdi. Shundan so'ng ikki mamlakat yetakchilarining tor doiradagi muzokarasi bo'lib o'tdi. Uchrashuvda asosiy e'tibor ikki davlat o'rtasidagi strategik sheriklikni mustahkamlash, siyosiy, savdo-iqtisodiy, investitsiyaviy hamkorlikni rivojlantirish masalalariga qaratildi. Mintaqaviy va xalqaro ahamiyatga molik masalalar yuzasidan fikr almashilar ekan, tomonlarning pozitsiyasi bir xil yoki o'xshash ekani tasdiqlandi. Afg'onistonda kun sayin murakkablashayotgan gumanitar holat uning yaqin qo'shnilari sifatida O'zbekiston va Pokistonda jiddiy tashvish uyg'otmoqda. Ushbu mamlakatga insonparvarlik ko'magi ko'rsatishga jahon hamjamiyati e'tiborini kuchaytirdi. Etirish muhimligi ta'kidlandi. Shundan so'ng Shavkat Mirziyoyev va Imron Xon muzokaralarni ikki mamlakat rasmiy delegatsiyalari ishtirokida davom ettirdilar. Davlatimiz rahbari yaqin istiqbolda o'zaro savdo hajmini 500 million dollar, kelgusida esa 1 milliard dollarga chiqarish imkoniyati borligini ta'kidlab, bu boradagi muhim yo'nalishlarni ko'rsatib o'tdi. Prezidentimiz transport logistika sohasidagi hamkorlikni rivojlantirish bo'yicha loyihalarni amalga oshirish muhimligini yana bir bor ta'kidladi. Termiz, Mozori Sharif, Kobul, Peshovar temir yo'li bizning umumiy kelajagimiz. Bu yo'l bitsa, Pokistonni Markaziy Osiyo bilan bog'laydigan, O'zbekistonni Karachi, Gwadar va Qosim portlariga olib chiqadigan eng yaqin, arzon va xavfsiz yo'lakni yaratamiz. Bu temir yo'l mintaqamiz qiyofasini butunlay o'zgartirib yuboradi, deya ta'kidladi O'zbekiston rahbari. Muzokarada ushbu loyihani yanada ilgari surish bo'yicha kelishuvga erishildi. Doimiy aviaqatnovlarni qayta tiklash istiqbollari muhokama qilindi. Ziyorat turizmi yana bir muhim yo'nalish. Prezidentimiz ziyoratlarni tizimli tashkil etish maqsadida qo'shma guruh tuzish, ikki mamlakat turizm vazirliklarining vakolatxonalarini ochishni taklif qildi. Uchrashuvda ilm-fan, ekologiya, oliy ta'lim, san'at, kino, sport sohalaridagi aloqalarga ham e'tibor qaratildi. Hukumatlararo komissiya ham raislari, vazirlar erishilgan kelishuv va kelgusidagi rejalar haqida axborot berdilar. Shavkat Mirziyoyev va Imron Xon ularning takliflarini qo'llab-quvvatlab, tegishli ko'rsatmalar berdi. Islomoboddagi muzokaralar yakunida ikki tomonlama hujjatlarni imzolash marosimi bo'ldi. Prezident Shavkat Mirziyoyev va Bosh vazir Imron Xon O'zbekiston Respublikasi bilan Pokiston Islom Respublikasi o'rtasida strategik sheriklikni rivojlantirish bo'yicha kelgusi qadamlar to'g'risidagi qo'shma deklaratsiyani imzoladilar. Shuningdek, hukumatlar va idoralar o'rtasida imtiyozli savdo to'g'risida, atrof muhitni asrash, ziyorat turizmi, temiryo'l sohalaridagi hamkorlik to'g'risida kelishuvlar, Surxondaryo viloyati bilan Xaybar Paxtunxva provinsiyasi, Toshkent shahri bilan Islomobod shahri o'rtasida shartnomalar kabi 10 ga yaqin hujjat imzolandi. Shundan so'ng ommaviy axborot vositalari vakillari uchun brifing o'tkazildi. O'zbekiston prezidenti va Pokiston bosh vaziri har doimgidek ochiqlik va ishonch muhitida o'tgan muzokaralar natijalarini mamnuniyat bilan qayd etdilar. Biz Pokiston bilan birgalikda nafaqat ikki mamlakat, balki strategik jihatdan muhim bo'lgan Markaziy va Janubiy Osiyo mintaqalari o'rtasidagi mustahkam hamkorlik ko'prigini bunyod etyapmiz, dedi Shavkat Mirziyoyev. Tashrif doirasida imtiyozli savdo to'g'risidagi bitimning imzolangani muhim qadam bo'ldi. Tashrif arafasida o'tkazilgan ishbilarmonlik tadbirlari natijasida umumiy qiymati 800 million dollarlik 60 ta yangi investitsiya va savdo kelishuvlari imzolandi. Asr loyihasi deb atalayotgan Termiz, Mozori Sharif, Kobul, Peshovar temir yo'li nafaqat mamlakatlarimiz, balki keng mintaqalarimiz xalqlari umumiy ravnaqiga hissa qo'shadi deb ishonamiz, dedi Shavkat Mirziyoyev. 4-mart, Prezident Shavkat Mirziyoyev Pokistonga tashrifining 2-kunida Islomobod shahrida mamlakatning yetakchi kompaniyalari rahbarlari bilan uchrashuv o'tkazdi. Tadbirda Nishat Group, Gets Pharma, Pyramid Logistics, Ejaz Group, AKD Group, Vax Nobel Group, Najib Faber, Sapphire Group kabi ko'plab kompaniyalar rahbarlari ishtirok etdi. Ushbu shirkatlarning umumiy aktivlari 40 milliard dollardan ziyodni tashkil etadi. Uchrashuvda mamlakatimizda iqtisodiyotning barcha tarmoqlarida bozor mexanizmlari joriy qilinayotgani, biznes rivojini cheklaydigan to'siqlar bartaraf etilgani ta'kidlandi. Davlatimiz rahbari Pokiston kompaniyalarini birgalikdagi loyihalarni ko'paytirishga chaqirdi. Bugun sizlarning aniq takliflaringizni eshitmoqchiman. Bu yerda hukumat a'zolari, sanoat tarmoqlari mas'ullari yig'ilgan. O'zbekistonda biznesingiz uchun qanday sharoit, nima kafolat kerak bo'lsa, ko'rib chiqishga tayyormiz, dedi prezident. Davlatimiz rahbari ishbilarmonlarning rejalarini ma'qullab, barcha tashabbus va shartnomalarni o'z ichiga olgan yo'l xaritasi ishlab chiqish bo'yicha mutasaddilarga topshiriq berdi.
Shundan so'ng prezident Shavkat Mirziyoyev Pokiston monumenti milliy yodgorlik majmuasida bo'ldi. Islomobod shahridagi majmua qariyb 3 gektar maydonni egallagan. 3 yil davomida qurilib, 2007-yilda ochilgan. E'tiborlisi, majmua Boburiylar me'morchiligi an'analari asosida barpo etilgan. Bu yerda tarix muzeyi ham bor. Davlatimiz rahbariga majmuadagi suratlar tarixi haqida so'zlab berildi. Islomobod shahrida 4 mart kuni O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev va Pokiston Islom Respublikasi prezidenti Orif Alviyning uchrashuvi bo'lib o'tdi. Prezidentlar bir-birini samimiy qutlab, O'zbekiston va Pokiston o'rtasidagi strategik sheriklik munosabatlari har tomonlama rivojlanayotganini mamnuniyat bilan qayd etdilar. O'zbekiston prezidentining Pokistonga davlat tashrifi tarixiy ahamiyatga ega ekani hamda hamkorlikni yanada kengaytirishga kuchli turtki bo'lishi ta'kidlandi. O'zbekiston prezidenti astronomiya, astrofizika, fizika, matematika, virusologiya va robot texnikasi bo'yicha ilmiy amaliy tadbirlarni o'tkazishda Islom hamkorlik tashkilotining COMSTEC ilmiy texnik hamkorlik bo'yicha doimiy komitasi imkoniyatlardan foydalanishni taklif etdi. Shavkat Mirziyoyev Orif Alviyga mehmon do'stlik uchun minnatdorlik bildirib, yaqinlashib kelayotgan milliy bayram Pokiston kuni munosabati bilan samimiy tabrik va eng ezgu tilaklarini izhor etdi hamda uni o'ziga qulay vaqtda mamlakatimizga tashrif bilan kelishga taklif etdi. Shu bilan O'zbekiston prezidentining Pokistonga davlat tashrifi yakunlandi. Shavkat Mirziyoyev 4 mart kuni Toshkentga qaytib keldi. Ukrainada ro'y berayotgan voqealardan yaxshi xabardorsiz. Dunyoda ham, O'zbekistonda ham internetning asosiy mavzusi shu hozir. Notinchlik bizdan ancha olisda, lekin u bizning ham tinchimizni buzgani bor gap. Ukrainada 4000 dan ziyod o'zbekistonlikning bor ekanligi esa xavotirimizni yanada oshirdi. Kimdir o'qish, kimdir esa ishlash maqsadida u yerga borgan. Ushbu noxush voqealar boshlangan zahoti yo'q. Prezident Shavkat Mirziyoyev Ukrainadagi O'zbekiston elchisi va boshqa bir qator mutasaddilarga pulni ham, vaqtni ham ayamasdan zudlik bilan o'zbekistonliklarni evakuatsiya qilish bo'yicha topshiriq berdi va ushbu masala shaxsan davlat rahbarining nazoratida. Shu sababli ham 28 fevraldan 5 martga qadar har kuni 2-3 ta aviareyslar tashkil qilinmoqda va 5 mart holatiga ko'ra 3245 nafar O'zbekiston fuqarosi Ukrainadan vatanga qaytarilgan. Eson omon o'z ona yurtiga, ona zaminiga qaytib kelgan yurtdoshlarimizning esa quvonchi cheksiz. Ukrainada yuzaga kelgan salbiy vaziyat ortidan dunyo jamoatchiligi o'zining jiddiy xavotirlarini bildirdi. Bu vaziyatda esa O'zbekiston o'z fuqarolarini mamlakatga evakuatsiya qilish ishlarini boshlab yubordi. Bevosita davlat rahbari topshirig'i bilan maxsus shtab hamda fuqarolar bilan doimiy ravishda muloqot o'rnatib borilishi uchun qisqa raqamli kol markazlari tashkil etildi. Ayniqsa elchixonalarda tunukun faoliyat yuritish va kuchaytirilgan tartibda ishlash tizimi yo'lga qo'yildi. Shuningdek, O'zbekiston diplomatlarining fuqarolarni Ukraina-Polsha chegarasini kesib o'tishlari uchun olib borgan muzokaralari muvaffaqiyatli yakunlandi va evakuatsiya tadbirlari Polsha davlati orqali amalga oshiriladigan bo'ldi. O'zbekistonning Polsha davlatidagi elchisi Bahrom Boboyev Dunyo axborot agentligiga bergan intervyusida evakuatsiya jarayonlarining borishi haqida ma'lumot berdi va O'zbekiston tomoni barcha sa'y harakatlarni amalga oshirishga tayyor ekanini bildirdi. O'zbekistonning Polshadagi elchixonasi 24 fevraldan boshlab O'zbekiston fuqarolarini Polsha orqali Ukrainadan O'zbekistonga evakuatsiya qilishni tartibli tashkil etish bilan shug'ullanmoqda. 26 fevraldan boshlab Ukraina-Polsha chegarasidagi Karchova punktidan Polsha hududiga o'tdilar. Elchixona tomonidan o'zbekistonliklarni Polshaning Katowice shahri aeroportida yetkazish uchun avtobuslar ijara olingan. Oldindan dam olish, tibbiy yordam, shuningdek issiq ovqat bilan ta'minlashga sharoitlar yaratilgan. Fuqarolarni evakuatsiya qilish ishlari O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi tomonidan muvofiqlashtirib borildi. Eng birinchi navbatda yosh bolali ayollar, keksalar va betob fuqarolar uchun yetarlicha sharoitlar yaratilishiga e'tibor qaratildi. Dastlabki evakuatsion reys joriy yilning 28 fevral sanasida amalga oshirildi va bortida O'zbekiston fuqarolari bo'lgan samolyot Toshkent xalqaro aeroportiga kelib qo'ndi. Prezidentimizning tashabbuslariga muvofiq Ukrainada yuzaga kelgan
salbiy holat bo'yicha barcha fuqarolarimizni Ukrainadan evakuatsiya qilish masalasi topshirig'i belgilandi. Ushbu topshiriqqa muvofiq bugungi kunda bir nechta vazirlik va idoralar bilan birgalikda o'rnatilgan tartibda Ukraina hududidan O'zbekiston fuqarolari Polsha davlati orqali evakuatsiya qilish ishlari tashkillashtirildi. Mazkur evakuatsiya ishlarida bugungi kunda O'zbekiston havo yo'llari flotining bir nechta Boeing rusumiga tegishli havo kemalarida parvozlar amalga oshirilmoqda. Bugungi kunga qadar aviaqatnovlar davlatimiz rahbarining tashabbuslari bilan bepul amalga oshirilmoqda. Qatnovlar uchun barcha sarf-xarajatlar davlatimiz tomonidan qoplanmoqda. İnsonning eng katta ruhiy ehtiyoji bu albatta xotirjamlikdir. Inson xavfsiz bo'lgandagina xotirjamlik hissini tuyishi mumkin. Yurtimizga evakuatsiya qilingan qay bir yurtdoshimiz bilan suhbatda bo'lmang. Qaratilgan e'tibor, ko'rsatilgan g'amxo'rlik uchun minnatdorchiligini bildiradi. Rahmat hammasi uchun. Biz o'ylamagandik bunaqa bo'lishini. Polshaga o'tib oldik bolalarim bilan. U yoqdagilar ham o'chirat berib, o'tkeli yosh bolalar ekansiz deb o'tkazishdi. Kirdik Polshaga, Polshada ham juda yaxshi qabul qilishdi. Hamma sharoitlar bor ekan lagerda ham. 2 kun nashatda o'tirdik bolalar bilan issiq joy hamma yo'q bunaqa besplatna nima so'rasak berishyapti bolalarga ham o'zi kelib anaqa berishyapti hammasi uchun rahmat nima deyishimiz mumkin vatanga sog'-salomat qaytdik rahmat sizda hamma hujjatlaringiz joyidami? Meni hujjatlarim ham ikki bolamniki o'tgandi sirog'i meni o'zimniki joyida edi indamashdi o'tkazib yuborishdi bu vaqtda hech kim dokument ko'ziga ko'rinmadi O'zbekiston tomonidan elchixonadagi yigitlarimizga birinchi o'rinda rahmat aytaman prezidentimiz hammasiga buyruq bergan bularni hammasini mana shu internet orqali ko'rdik internet orqali o'qib turib keyin biz ham mana shu anaqaga chiqavordik aloqaga chiqavordik bizni olib ketinglar iltimos deb keyin prezidentimizga ham rahmat aytaman nimaga mana issiq ovqatlar issiq joylar bolalarimiz uchun hamma sharoitni yaratib qo'ygan Hiç ham qiylanmadik. Faqat esalomon shu yerga yetib kelib oldik-da. Sizlarga ham rahmat, jurnalistlarga ham. Chunki hamma narsani xabardor qilib turdinglar, biz ham xabardor bo'lib turdik. Neutral va vazmin pozitsiyada ekanini bildirgan O'zbekistonning o'z fuqarolarini tizimli ravishda evakuatsiya qilish bilan bog'liq sa'y-harakatini dunyo jamoatchiligi ham yuqori baholadi. O'zbekiston fuqarolari bo'lib turgan hududga kelgan va samimiy muloqot olib borgan Polsha prezidenti Andrzej Duda ham buni alohida e'tirof etdi. Siz yurtingiz fuqarolari uchun muhim va ezgu ishni qilyapsiz. Sizning harakatlaringizni ko'rib boshqa davlatlar diplomatlari va ko'ngillilar faoliyatingizdan ilhom olishi shubhasiz. Menga O'zbekiston hukumati o'z fuqarolarini evakuatsiya qilishni birinchi bo'lib boshlagani haqida aytib berishdi va bu sa'y-harakatlaringizni O'zbekiston hukumatining o'z fuqarolariga nisbatan muhim e'tibori va otalarcha g'amxo'rligi deb bilaman. Bir muddat ilgari biz ham xuddi shunday vaziyatga tushib qolgan edik va sizga qo'shni bo'lgan davlatni tark etgan fuqarolarimiz hamda Yevropa mamlakatlarining fuqarolaridan xavotirda edik. Biz ularni evakuatsiya qilishdik. Bu og'ir operatsiyani faqat O'zbekistonning faol ko'magi bilan amalga oshira oldik. Bu bizning yodimizda. Chegaraga avtobuslar tashkil etilgan, elchixona tomonidan volontyorlar yordam berib, birdak nima qilib turdi. Shu qiyinchiliksiz o'tganingizda shunchalik nimada Polsha tarafida ham o'sha yerda lager tashkillashtirib, har bir kishiga har qancha odam bo'lsa yetadi. Haligi nima deydi, koykalarigacha, butun nimalar, adiyallar, issiq ovqatlar, Shavkat Miromonovich Mirziyoyevga kattadan katta rahmat aytamiz. Boshqa davlatlar bunchalik yordam qilmayapti. Bolalarim hech nima ustivosiz chiqdik. Uyga oyoq kiyimlarda, damas tapchikalarda qochib chiqdik. Mana bolalarim oyoqlariga berishdi. Ustivoshlarimizga sumkalar, produktlar, hozirgacha produktlar mana sumkamizda. Eslatib o'tamiz, Ukrainadan Polsha davlati orqali yurtimizga evakuatsiya qilinayotgan fuqarolar uchun maxsus aviareyslar bir kunda 2 marta amalga oshirilmoqda. Reyslar mutlaqo bepul bo'lib, sarf-xarajatlar prezident tashabbusi bilan davlat byudjetidan moliyalashtirilmoqda. Elyor Guruqliyev, Doniyor Murodov, Abbos O'tbosarov Yangi zamon uchun maxsus. Ma'lumot o'rnida Ukrainadagi oliygohlarda 370 dan ziyod O'zbekistonlik talaba tahsil oladi va ularning aksariyati vatanga qaytarildi. Va muhim yangilik, endilikda ushbu talabalarning o'zimizdagi oliy o'quv yurtlarida o'qishni davom ettirishlari uchun barcha shart-sharoit yaratib beriladi. Bu haqida prezident Shavkat Mirziyoyev 4 mart kuni o'tkazilgan yig'ilish davomida topshiriq berdi. Darvoqa, davlatimiz rahbari 4 mart sanasida kunning 2 yarmida Pokistonga tashrifini yakunlab Toshkentga qaytib keldi va shu zahotiyoq oliy ta'lim muassasalari talabalarini
bandligini ta'minlash bo'yicha yig'ilish o'tkazdi. Ushbu yig'ilishda berilgan muhim topshiriqlardan biri endilikda barcha davlat tashkilotlari va muassasalarida talabalarning ishlashiga ruxsat beriladi. Zayniddin Baxtiyorov asli Xorazm viloyatidan. U ayni paytda Toshkent shahridagi nufuzli universitetlardan birida ta'lim olmoqda. Oilaning yagona boquvchisi ona esa yo'qsillikning yagona yechimi farzandlarining ta'limi deb hisoblaydi. Ayni voqelikni his qilib turgan Baxtiyor ilm qilishdan tashqari oilasining ham ta'minotiga ko'maklashishni istaydi. Oilada asosiy boquvchim onam hisoblangani uchun men ishlashim kerak deb hisoblayman. Asosan katta farzand bo'lganim uchun endi albatta talabamiz, keyin mas'uliyat ham bo'ladi talaba bo'lgandan keyin. Hozir o'qishdan keyin bo'sh vaqtlarimiz bor. Lekin ishlashga qonuniy taraflama ruxsat yo'qdi. Endi millionlab ana shunday xayolda bo'lgan yoshlarning xalqchil aytganda yo'li ochildi. Ya'ni ular o'qishdan bo'sh paytlari ishlash imkoniyatiga ega bo'lishdi. Bu haqda 4-mart kuni bo'lib o'tgan video selektor yig'ilishida prezident Shavkat Mirziyoyev ma'lum qildi. Vakant o'rinlarni tahlil qilib, har bir viloyat bo'yicha 1-chi, 2-chi, 3-chi kurs talabalarini kamida 30-40% ishga joylash choralari ko'riladi. Bitiruvchi kurs talabalarini esa hokim, rektor va korxonalar bilan birga kelgusi ish joyini belgilab oladi va ularni haq to'lanadigan 3-4 oylik stajirovkaga yuboradi har yil. Prezident topshirig'i bilan talabalar o'rtasida suhbat va so'rovnomalar o'tkazilgan. So'rovnoma natijalariga ko'ra talabalarning 100 ming nafarga yaqini ishlash va qo'shimcha daromad topishga ehtiyoji borligini bildirgan. Ayniqsa 7,5 ming chin yetim va nogironligi bo'lgan hamda 4,5 ming nafar daftarlarga kiritilgan talabalar ham bor bizda. Ularda albatta bilimi o'tkir, lekin sharoiti og'ir. Shuning uchun rektorlar har bir talaba bilan o'zlaring shaxsan uchrashasizlar. Xabaringiz bor, Sharqiy Yevropada notinchlik sabab O'zbekiston fuqarolari yurtimizga evakuatsiya qilinmoqda. Ular orasida Ukraina davlatida oliy ta'limni davom ettirayotgan yoshlar ham bor. Xo'sh, endilikda ularning taqdiri qanday bo'ladi? Ukrainada ham bizda o'zbekistonlik talabalar mavjud. Ularni kelgan e'lon qilindi. Ularni respublikadagi oliy o'quv yurtlariga joylashtirish to'g'risida vazifa qo'yildi. Albatta bu masala to'la-to'kis yechiladi. Bu bo'yicha hukumat tomonidan, davlatimiz rahbarimiz tomonidan komissiya tuzilishi belgilab qo'yildi. Bu komissiyaning tuzilishi masalalarni tezda operativ hal bo'lishiga imkon beradi. Yusuf Qurbonov hozirgina aviatsion reys orqali yurtimizga yetib keldi. U ham O'zbekiston fuqarosi sifatida xavfsizligi ta'minlanganidan, ham ta'lim bilan bog'liq katta xushxabardan xursand bo'ldi. Hozir yengil eshitdi davlat rahbarimiz. Bizga shunaqa shart-sharoit qilib beribdilar. U yoqdagi o'qishimizni bu yoqda davom ettirish imkoniyati bor ekan. Hozir o'qishimiz nima bo'lar ekan deb o'ylab siqilib turgan paytda bu bir dalda bo'ldi. Bugungi kunda talabalar ishlashi mumkin bo'lgan 105 000 ta vakant ish o'rni mavjud. Video selektor yig'ilishida davlat rahbari mutasaddilar ishlashga ehtiyoji bor talabalarga yordam berib, ularning bandligini ta'minlashi shartligini ta'kidladi. To'g'ri, kimgadir bir g'ayriqonuniy ko'rinadi, lekin yana bir marta aytaman, biz bozorga kirib boryapmiz. Bozor iqtisodiyoti beshafqat. Bu go'dak bolalar, bu studentlar ham, farzandlarimiz bular ham. Ularga yo'l topishga ko'mak berishimiz kerak. Yig'ilishda bu ishlarni tizimli tashkil etish uchun bosh vazir rahbarligida respublika komissiyasi tuzilishi ma'lum qilindi. Shuningdek, viloyat hokimlari boshchiligida hududlarda ham shunday komissiyalar tashkil etiladi. Hokim va rektorlar, bir narsani bilinglar. Ishlashga ehtiyoji bor talabalarga yordam berib, ularning bandligini ta'minlashimiz shart. Buni qilmasak, ular qiynalib qoladi, noto'g'ri yo'lga kirishga majbur bo'ladi. Davlat rahbari tomonidan o'tkazilgan video selektor yig'ilishida ko'tarilgan masalalarni aksar talabalar quvonchli voqea sifatida qabul qildi. O'zim soham bo'yicha, o'qituvchilik bo'yicha ishlab tursam, o'zimga kelajakda foydasi bordi. Talabalarni ish topish endi osonlashadi endi bundan keyin. Bu talabalarga imkoniyat. Amaliyotda 2-chi kursdan turib boshlash. Mazkur video selektor yig'ilishida prezident Shavkat Mirziyoyev viloyat va shahar hokimlari rektorlar bilan birgalikda oliygohlar va xususiy sektor o'rtasida hamkorlikni tizimli yo'lga qo'yib, 30 ming nafar talabani ish bilan band qilishi lozimligini ta'kidladi. Viloyat hokimlari 2 oy muddatda oliygohlar bilan yirik kompaniya, klaster va boshqa korxonalar o'rtasida hamkorlik tizimini yaratib, yil yakuniga qadar 10 ming nafar talabaning bandligini ta'minlashi belgilandi. Ixtiyor Siddiqov, Abdulloh Hasanov, Yangi zamon dasturi uchun maxsus.
Kelgusi haftada bahor faslining go'zal bayramlardan biri 8-mart xalqaro xotin-qizlar kuni nishonlanadi. Va ushbu bayram arafasida yurtimiz ayollari uchun quvonchli yangiliklar juda ko'p. Ulardan biri yangi o'quv yilidan boshlab magistraturada o'qiyotgan xotin-qizlarning kontrakt pullari to'liq davlat byudjetidan qoplab beriladi. Yana bir yangilik, ehtiyojmand yolg'iz ayollar farzandlari uchun davlat bog'chalari to'lovlari ham byudjetdan qoplab beriladi. 1-mart kuni prezident raisligida o'tkazilgan video selektor yig'ilishida xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash bo'yicha shu kabi ko'plab topshiriqlar berildi. Ular haqida batafsil hamkasbim Elyor Go'rog'liyev reportaj tayyorlagan. Sud zali bu adolat qaror topadigan maskan. Unda da'vogar yoki javobgar sifatida qatnashayotgan tomonlarning biri albatta muzokaralar jarayonida g'olib bo'ladi. Ammo fuqarolik ishlari, ya'ni ajrimlar bilan bog'liq ishlarda biror bir tomonni g'olib deya olmaysiz. Chunki bunda farzandlar, begunoh norasidalar tirik yetimlik qismatiga yuz tutadi. Yakasaroy tumani Qushbegi mahallasida istiqomat qiluvchi Dilbar Fayozovaning oilasini tiklashga bo'lgan harakatlari zoyi ketdi. Turmush o'rtog'i bilan taqdir yo'llari butunlay ayro tushdi. Afsuski 3 nafar farzandining ta'minoti uchun oylik maoshi yetmaydi. Shu sababli ham aliment to'lovi uchun fuqarolik sudiga ariza topshirdi. Yana yarashib qolarmiz deb alimentga bermay yurgandim. Keyin qaradim, biron marta kelib bolalardan xabar olmadi, hech bir moddiy ta'minoti bilan qiziqmadi, ularning sharoitlarini ham hatto o'rganishni xohlamadi. O'z farzandining ta'minotidan bo'yin toblash holatlari aslida juda ko'p kuzatiladi. Xo'sh, Dilbar singari yolg'iz onalarning muammolari tizimli ravishda hal etiladimi? Bu haqida sal keyinroq to'xtalamiz. Prezident Shavkat Mirziyoyev raisligida o'tkazilgan video selektor yig'ilishida esa xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash tizimi hamda ularning jamiyatdagi mavqeini yanada mustahkamlash masalalari muhokama etildi. Mutabar ayollarimizni og'irini yengil qilishga juda ko'p harakatlar qildik. Barcha islohotlarimizning mazmuni inson qadri uchun tamoyilning mohiyati ham aynan shunga qaratilgan. Mazkur video selektor yig'ilishida Surxondaryo viloyati Denov tumani studiyasidan ishtirok etish tadbirkor Zarina Toshmurodova uchun muhim ahamiyat kasb etdi, chunki bundan bir necha yil ilgari uning iqtisodiy holati havas qiladigan darajada bo'lmagan. 5 yil oldin hech o'ylamagandim, shunaqa darajaga yetishaman yoki ish o'rni yarataman deb o'ylamagandim. Mana hozirgi vaqtda boshda 5 nafar ayol bilan ish o'rnini yaratgan bo'lsam, hozirgi vaqtda menda 31 ta ayol ishlaydi. Bunday olganda hozir ayollarimizda orzulari ushalaydigan davr desam ham bo'ladi. Kelajakda orzularim ish o'rnini 100 dan ortiqroq qilib kengaytirish. Eksportga ulanmoqchimiz nasib bo'lsa yaqinda. Prezident selektoriga tadbirkor sifatida qatnashdimda. U yerda qabul qilingan qaror bizlarni juda ham ruhlantirdi. Davlat rahbari yig'ilishda 190 ming nafar ayol kasb-hunarga o'qitilganini ta'kidladi. Shuningdek, 4 mingdan ziyod xotin-qizlarga uy-joy to'lovining boshlang'ich badaliga mablag' ajratilgan. 2 ming nafar qiz alohida grant asosida oliy ta'limga qabul qilingan. Natijada o'tgan yili oliy o'quv yurtlariga kirgan talabalarning 60%ini xotin-qizlar tashkil etdi. Umuman 2020-yildan boshlab ayollar daftari tizimi yo'lga qo'yilib, unga kiritilgan 900 mingga yaqin xotin-qizlarga ijtimoiy, iqtisodiy, tibbiy, huquqiy va psixologik ko'mak berilgan. 2021 yilda ayollar tadbirkorligini dasturlari doirasida 200 mingdan ziyod loyihalarga 2 trillion so'm kredit va subsidiyalar ajratilib, tasavvur qilinglar, bir yilda 320 ming xotin-qizlar doimiy ish o'rinlariga ega bo'ldi. Bizda tariximizda bu raqam bo'lmagan, qiyin bo'ldi, lekin qozoni qaynab boshladi, ayollar rozi bo'lib boshladi. Azima Mamajonova Namangan muhandislik texnologiya institutining 4-chi bosqich talabasi. U kelgusida ta'limni magistraturada ham davom ettirishni istaydi. Ammo yetishmovchiliklar bilan uni voyaga yetkazgan yolg'iz onasining bunga qurbi yetmayapti. To'lov kontrakt asosida ta'lim olaman, lekin bu yilgi to'lov kontraktimga ozgina oilaviy sharoitimiz qiynalib qoldi. Yolg'iz onam o'qitib, voyaga yetkazishda o'z imkoniyatlarini, qo'ldan kelgan imkoniyatlarini ishga soldilar. Endilikda Azima singari minglab qizlar bakalavrning keyingi bosqichi hisoblangan magistraturada tahsilni davom ettirish imkoniyatiga ega. Kelgusi o'quv yilidan boshlab magistraturada o'qiyotgan qizlarning kontrakt pullari to'liq byudjetdan qoplab beriladi. Yangi o'quv yilidan boshlab magistraturada o'qiyotgan qizlarning kontrakt pullari to'liq byudjetdan qoplab beriladi. Har yili 50 nafar qizlar nufuzli xorijiy oliygohlarga bakalavr va 10 nafar magistraturaga yuboramiz. Har yili
Her bir viloyatda ehtiyojmand oila vakillari ota yoki onasi yo'qotgan 150 nafar qizlarning jami hamma viloyatda 2100 nafar qizlarni ta'lim kontraktlari mahalliy byudjetdan to'lab beriladi. Shuningdek, yig'ilishda aliment to'lovlarini undirish, yolg'iz ayollarni ijtimoiy jihatlama, qo'llab-quvvatlash masalasiga ham e'tibor qaratildi. Mana bugungi kunda 290 mingdan ziyod otalarga farzandlari uchun aliment to'lash yuklangan. Lekin 172 ming nafari o'z farzandi oldidagi majburiyatini bajarishdan bosh tortib kelmoqda. Oqibatda bugungi kunda aliment bo'yicha qarzdorlik 115 milliard so'mdan oshib ketgan. Shu bois aliment to'lovlarini kafolatli ta'minlash bo'yicha yangi tizim joriy qilinadi. Jumladan 2022 yil 1-iyuldan boshlab majburiy ijro byurosida aliment to'lovlari jamg'armasi tashkil etiladi. Unga dastlab 50 milliard so'm yo'naltiriladi. Jamg'arma tomonidan aliment majburiyatini 3 oydan ortiq muddat davomida bajarmagan aliment to'lamagan shaxslarni aliment to'lovlari to'lab berilish nazarda tutildi. Keyinchalik davlat ijrochilari tomonidan ushbu davlat tomonidan to'langan mablag'lar qarzdordan undirish tartibi belgilanadi. Fuqarolik ishlari bo'yicha Yakkasaroy tumanlararo sudining sudiyasi Ziyodaxon Soliyevaning ta'kidlashicha, aliment undiruvi bo'yicha chiqarilgan sud qarori qachonki tezkorlik bilan ijro etilsagina yolg'iz ayollarning ijtimoiy holatini yaxshilash mumkin. Chunki aksar hollarda farzandlar ona bilan qolishadi. Sud qarori ijro etilsagina bu o'zi jamiyatda bir yaxshi sudga bo'lgan fuqarolarning ishonchini shakllantiradi. Albatta, ayol kishiga hamisha qiyin bo'lib kelgan, chunki uni farzandini moddiy ta'minoti, uni maktabi, bog'chasi bor. Prezidentimizning bu tashabbuslari shu aliment olayotgan ayollarimizning huquqlarini himoya qilishga katta bir xizmat qiladi. Chunki ayollar va bolalarni bularni darhol ta'minoti ta'minlanadi. Davlatimiz rahbari ehtiyojmand xotin-qizlar bandligini ta'minlagan tadbirkorlarni ham qo'llab-quvvatlash zarurligini ta'kidladi. Ular uchun ko'plab soliq va savdo imtiyozlari belgilandi. Yig'ilishda ayollarning huquqiy himoyasini kuchaytirish masalasiga ham to'xtalib o'tildi. Bugungi kunda tazyiq va zo'ravonlikka uchragan ayollar 30 kun muddatga alohida himoyaga olinadi, lekin undan keyin tizim bo'shliq bo'lib qolgan. Shu bois endi ayollarning tazyiq va zo'ravonlikdan himoyasi sud tomonidan ta'minlanishi, alohida himoyaga olish 1 yilgacha belgilanishi aytildi. Elyor Go'rog'liyev, Doniyor Murodov, Yangi zamon uchun maxsus. Xotin-qizlar mavzusida so'z ketganida matonatli sportchimiz Oksana Chusovitinaning yakunlangan hafta davomida qo'lga kiritgan muhim g'alabasi haqida to'xtalib o'tish lozim. Dohada o'tayotgan Jahon Kubogida Chusovitina oltin medalni qo'lga kiritdi. Bu yil 47 yoshni qarshi oladigan afsona har ikki chiqishida ham ajoyib texnika namoyish etib, butun dunyoni yana bir karra lol qoldirdi. Shohid amomna bit tasvir al-bati. أدت حركة الراوند أوف مع لفة كاملة حول المحور الطولي للجسم والثبات عند الهبوط طبعا لاعبة ذات خبرات عالية وهي اختصاصها طاولة القفز Ko'pchilik yurtdoshlarimiz qatori Saida Mirziyoyeva ham hamyurtimizni ushbu muhim g'alabasi bilan tabrikladi. Sizning g'alabangiz nafaqat sportdagi yutuq, balki shubhasiz qat'iyat, iroda va vatanparvarlik namunasidir. Siz O'zbekistonning va dunyoning buyuk sportchisisiz. Bundan keyingi g'alabalaringizni intizorlik bilan kutib qolamiz, deyilgan ushbu tabrikda. Dasturimiz so'ngida tilagimiz O'zbekiston ayollari Oksana singari butun dunyoni lol qoldirishda davom etsinlar. Omon bo'ling.